Hop, gematoma qanchalik xavfli degan joyiga mana bolajonimizni hozir chiqibdi. Qani, qanchalik chiqqan, hozir ko'ramiz. Uzunligini o'lchab ko'raman. Uzunligini o'lchab ko'rganimda 14 hafta 5 kunligi beryapti. Siz aytgan срок dan birinchidan katta, ikkinchidan bu mana gematomani ko'ryapsizlar, полный субхориальный gematoma mana bu yergacha ko'chgan, ko'ryapsizlarmi? Вообще ko'chgan. Yaxshilanmadimi? 10 kun yotdi. Yo'q, yaxshilanmabdi deng, endi bitishni boshlagan. Mana bu yerda mana матка bilan bolani o'rtasida kontakt mana uzilgandek, mana bu yerda gematoma, ko'ryapsizlar. Mana hozir o'zi mana bunaqa ko'rsataman. Mana gematoma mana bu yerdan boshlangan, mana bunaqasiga ketgan, mana bunaqasiga ketgan, субхориальный. Mana ko'ryapsizlar, bizani преимущество miz nima? Mana bu yerda xorion.